Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan yana men har doimgidek Asilbek o'z kanal admini Asilbek bo'laman. Do'stlar, bugun hafta kuniga shanba, 19-mart. Biz Farg'ona viloyati kombinat Optum qo'y bozorisiga keldik. Xudo xolasa, mana shu videoyimiz oxirigacha ko'rsalaring, mana shu kombinat Optum qo'y bozoridagi qo'ylarimizni, qo'chqorlarimizni narxlarini sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz va sizlardan bir donadan like bosib Padelisa qilib qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Kanalimizga mehmon do'stlarimiz o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz ketib borayotgan video roliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar. Bizdan uzoqlashmanglar, biz video roligimizni boshladik. Xo'p, do'stlar, birinchi bo'lib ko'rib turganlaringdek, zominda zira yegan qo'chqorlari yo va 2 yashariga o'tayotgan jarayoni, ya'ni rosa yemlashga tayyor va bularni so'ysa ham bo'ladigan holatdagi qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Endi bu qo'chqorlarimizni hozirda bir Optum narxini bir yopishtirib, bir baholarini aytingchi aka, bir obunachilarga bir yoqadigan qilib. Optum 31 dan deyapmiz. Optumiga 31 dan kami bor. Nechta soni? 30 ta. Jivoy veslari necha kilodan keladi hozirda? Jivoy ves 60 dan tepaga 60 kilo atrofida. 60 kilo atrofida jivoy ves. Ya'ni ko'pchilik o'ylaydi, so'raydi, 60 kilo deganda go'sh emas, 60-65. Ha, holatiga qarab. Jivoy ves, ya'ni mana shu turishida oyog'i bilan kalla bo'yicha turishi 60 kilo, 65 kilo atrofidagi qo'chqorlarimiz ekan, 3 million 100 ming so'mdan Optumga baho qilinyapti ekan. So'ralyapti ekan. Hozirda bir savdolari bo'ldimi aka? Bitta sotdim, umrachilik. Qaysini sotdingiz? Nari tomonni. Ha, ketdimi? Necha pul berdingiz? 27.5. 27.5 ga sotdingiz, ha? 2 million 750 ming so'mga sotilibdi. Xudo xolasa, agarda ko'proq olaman deganlari kelishadigan joylari bor. Qiziqqanlarga nomerimiz 93lik 295 7404 raqamiga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqsalaring, mana shunday qo'chqorlarimizni Optum narxlarda olish imkoniyatlari mavjud do'stlar. Bu akamiz o'zlari birinchi qo'l o'sha zomindan, Jizzax zominidan o'zlari olib keladilar bu qo'zlarimizni. Xo'p, keyingi navbatdagi qo'chqorlarimiz gigant qo'chqor so'ragan akalarimiz uchun maxsus gigant qo'chqorlarimizdan ham kelibdi. Bular qayerdagi aka? Zomin. Jizzax viloyati Zomin tumanini qo'chqorlari. Yem yegan ekan rasa. Nima bilan bog'langan bular? Arpa bug'doy. Arpa bug'doy berilgan. Nechi kilodan hozir bularni jivoy beslari? 140 kilodan jivoy besa. Ya'ni nechi kilodan hozirda go'shi bor? 70-80 kilodan keladimi? 85 kilodan go'shi bor. O'g'li, narigilarda. Bular nechi bilan deyapsiz aka bu? 6 milliondan deb turibman, bularni aytdim deb 5.5 dan deb bo'ladi. Bo'ladigan joyi 5.5 dan. Agarda hammasini olaman degangacha, Eksonchilik 5.5 dan. Yana chitcha tushib berasizmi? Ey do'stlar, havas qilganlar bor mana shunday qo'chqorlar mana. Yemda arpa bilan bug'doy yegan qo'chqorlarimiz, yoshlari qanaqa bularni? 2 yashar. 2 yashardan. 5 million 500 ming so'mdan Optumga bo'ladigan joyga qilib beraman deyaptilar. Jonavorlar juda zo'r semirgan ekan. Barakasini bersin, bozorini bersin. Aka, bu qiziqqanlarga nomer beramizmi? Nomer beramiz. Ayting nomeringizni. 94lik. 94lik. 194. 194. 0901. 0901 raqamiga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqsalaring, xudo xolasa Optum narxlarda sizlarga yetkazib beriladi do'stlar. Boshqa 150 kilo jivoyingiz. 150 kilo keldi. Taroziga qo'yib ko'rdingizmi? Taroziga qo'yilgan. 150 kilo. Taroziga ham qo'yib beraverasiz. Nech bilan qo'yib berasiz? 46'dan da vermedim. 46 mindenge koy veririz. 46 min simden taraziye koy verilmedi dostlar. Kızıkkanla kongrak lorasla da olasa. Do'stlar, keyingi navbatdagi qo'zi qo'chqorlarimiz Qirg'izistonda Bishkek qo'zi qo'chqorlaridan ko'rib turganlaringdek, puli yengilroq variantidan so'ragan akalarimiz juda ham ko'p bo'lyapti. Shuning uchun sizlarga puli yengilroq variantlarini, ya'ni boqishga tayyor holatdagi qo'zi qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Endi bu qo'ylarimiz ko'ryapsizlar, junlari olingan, holati juda ham chiroyli. Oborasiz-u o'sha emlamalarini qilib vaqtida qo'ylarimizni boqish imkoniyatlari bor. Aka, bularni nechi bilan deyapmiz Optumga? 2 million 800 mingdan kami bor. Savdolari qanday bo'ldi aka bular? 24.5 mana shunday sotyapmiz. Ha, 2 million 400 ming so'm, 2.5 million so'm atrofida sotilyapti ekan donaga endi aka. Bir Optumiga ham bir savdo bo'ldimi bular? 23.5 24 dan beri olamiz.
23.5-24'dan koyu kuyusu yuva. Bana bu yerde sal kaptaraklar iken görüyorsunuz. Nari tamamında sal dikteyim meydalar yan var. Koyu kuyusu yuva ki 23.5'dan bulsa bir var oramız deyatlar. Kızıkkanlar git numarımız? 91'lik. 130-47-43 rakamiga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mümkün. Mana shunday qo'ylarni olmoqchi bo'lsalang, Qirg'izistondan keltirilgan birinchi qo'ldan olish imkoniyati bor do'stlar. Do'stlar, keyingi navbatdagi qo'zi-qo'chqonlarimiz ham mana shohdor so'raganlarga qurbonlikqa juda ham ko'pchilik havas qiladi. Shohdor qo'chqon so'rayman deganlar uchun maxsus Qirg'izistondan keltirilgan Bishkek parvoda hozirgi ko'rsatib o'tib ketgan qo'ylarimizga nisbatan sal kichikroqlari ham bor va kattaroqlari ham bor desa bo'laveradi. Bular optimiga bir savdolari qanday bo'lyapti hozir? Optimiga savdoga uni sotildi hozir. Qaysi? Mana sotildimi? Kashdan sveta. Nechta bilan sotildi shu? 2.5 millionga berdiz-a shuni o'zini. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, mana shu qo'chqorimiz 2 million 500 ming so'mga sotilibdi. Quloqlari ham butun ekan shekilli. Quloqlari butun. Qachon kelgan bular? 2-3 gün böyle ki. 3 gün yev içileri sınavda. Jibo üyesleri neç kilodan neç kiloya da var hazırda bu koylarımızı? 55-65 kadar çıkardı ha jibo üyesi. Hop, optimi ge neç bilen bakaytanız buraya? Yapıştırı bir de bakaytınçı. 2.5'dan bakaytla yaptı. 2.300 misinden bu sefer oranımız derse. Kızıkkanlar gene numarımız? 91'lik. 328 87-17 rakam yok. Qo'ng'iroq qilib aloqa qilsalaring, xudo xolasa mana shunday qo'llar bu ukalarimizda ham o'zlari birinchi qo'l opti mana shu Bishkekdan olib kelinadi. Do'stlar, mana hisori qo'chqor so'raganlar uchun boqma hisori raketa dumba mana shu polvon akamiz, Anvar akamizni qo'ylar ekan. Juda chiroyli qo'ylarimiz ekan. Ular yoshlari qanaqa ekan ularni? Yoshlari 2-3-4. 2 yashar, 4 yashar. Rosa tobida ekanda qo'yga qo'shishga. Suraydigan payti. Yana o'g'irlar, juda chiroyli narsalar ekan. Ular nech bilan deyapmiz aka? Anvar aka. 5 kami bor deb turibmiz. 5 tan zotga. 5 million so'mdan kami bor deyilyapti ekan bu qo'chqonlarimiz, lekin kelishadigan joyi bor. Holatini ko'ryapsizlar, juda ham zo'r qo'chqonlarimiz uruqqa, naslchilikka arziydigan qo'ylarimiz. Junlari ham mana o'zi tulaydigan kashtan svetlari ham bor va sariqlari ham bor. Xohlagan svetlaringizda bor. Aka, bu savdolari qanday bo'ldi bularni? Ular kelishamiz endi. Kelishamiz bir savdo qilishdimi? Mana aka. Hech bir savdo qilishdi. Bularda hozir 42'dan qilyapti. 42'dan bermayapsiz-a mana shu qo'chqonlar. Mana shu akamiz o'zlarining qo'chqonlaridan ekan. 42'den vermeyebilir. Kızıkkanlarga geliştirip veriyoruz mu? Haa. Neç bir lanka veriyoruz? Geliştiriyoruz. Geliştiriyoruz. Numarı izledin. Numarı şu 94'lük. 94'lük. 440. 02-06 rakamı yok. Qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqinglar. Mana shu Anvar akamiz. O'zlar dehqon desa ham bo'laveradi. Sababi birinchi qo'l zomindan. O'sha Jizzax viloyati zomin tumanini nomerading qo'ychilaridan akamiz mana. Juda zo'r qo'ylar ekan lekin. Barakasini bersin. Do'stlar, keyingi navbatdagi qo'chqonlarimiz ham gigant qo'chqonlardan, ya'ni 2 yasharga o'tgan, yemlashga tayyor holatdagi qo'chqonlarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Bu qo'chqonlarimizni narxlarini hozir to'liq bilmas ekan, lekin holati juda ham chiroyli boqadigan qo'chqonlarimiz ekan, lekin yemlashga tayyor 2 yashar, 3 yashar qo'chqonlar. Do'stlar, mana sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu kombinat optim qo'y bozori narxlarini yoritib o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyaga yozib qo'yishni unutmanglar va biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek o'z kanalidan Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.